Bismillahirrohmanirrohim. Qadrli omadli kanalning omadli insonlari, vatandoshlar, Andijon mashina bozoridan Spark so'raganlarga do'stlar, mana ko'rishlaringiz mumkin. Imkon qadar do'stlar, har turdan, har xil yildan taqdim etamiz. Do'stlar, variant bank imkoniyatlari borlari bilan albatta. Do'stlar, birinchi avtomobilimiz ham mana 2020-29000 yurgan klassikalarini toza deyilyapti vatandoshlar. Va do'stlar, avtomobilimiz ikkinchi paytda mana motorlarning holatlari ushbu avtomobilimiz. ABS tormoz, konditsionerlari bor. Do'stlar, gazlargacha o'rnatdi, tayyor holatda turibdi desak, bo'lursa kerak endi. 29000 yurgan mashinaga qanday sastanganda o'z baho berasiz do'stlar? Xuddi shu holatda. Zavodskiy do'stlar, balonlarimiz, diskalari bilan xudo xolasi joyida. Kraskalari ham tozadir hali. Vatandoshlar, kraskalari ham toza. I mana salonni ko'ring buni. Xo'p, oynalar albatta barchasi elektronik holatda. Zavodskiy do'stlar, rulga chexol qilingan. Dinalar zavodskiy holatda turibdi. Polik rezinkalarimiz, iyi do'stlar, gaz emulyatorlarimiz mana. Zavodskiy do'stlar, magnitofon va torpedalarning holatlari ushbu avtomobilimizda va mana nima desam bo'ladi? Birkasini ham ko'rib, albatta o'z bahosini berasizlar. Undan tashqari do'stlar, ushbu Spark avtomobilimizni ortidan ko'rmiz holatlar. Yaxshi. Uje xaridorlar keldimi? Do'stlar, 65 talik temir metan zapaska balonlar albatta o'z o'rnida turibdi desam bo'laveradi. I arxa kapoti do'stlar, oynasini tonirovkagacha qilib qo'yilibdi. Aka, endi 29000 yuribdi. Buni motor hadoyini so'ragandan hali so'ramagan yaxshi, chunki yangi mashina. Narxini qancha so'rayapsiz? Biz almashtiryamiz xolos aka. Yo'q, narxichi buni. Narxi 8000 kam bor deyapti. Vatandoshlar, 8000 dollar kam bor, 29000 yurgan 2020. Aka, faqat narx pulgami yo bank variant, barter kelishaveramiz, variant kelishaveramiz. Variant kelishaveramiz. Barter ham bo'laveradi. Damas bo'lsa? Damas bo'lsa bo'laveradi. Toza ekan aka. Toza. Aka, variantga qancha pul bo'lsin? 4000 ga bo'lsa yetadimi? Bir telefon olib ko'rsa bo'ladimi? Bo'ladi. Gaplashaveramiz, xudo xolasa. Endi do'stlar, albatta biz ikki xom savdo qolgan telefon orqali zo'p cho'tki bitaveradi. Telefon nomerlaringiz? 93-lik. 94-17-53. 17-53 aka. Do'stlar, ushbu nomerlarga telefon qilib qolgan batafsil ma'lumotni o'p egasini o'zidan olasizlar. I albatta do'stlaringizga ham podisha qilib qo'yasizlar. 4000 puli borga variantda 2020-29000 yurgan toza gazi bilan. Davom etamiz do'stlar. Spark ishqovozlari navbatdagisi do'stlar, endi 2019 yilini do'stlar paysa qilib haligi bunday olib qaraganda sal akkuratniroq qilib parakali qilib taqdim etmoqdaman. 2019 yil. I do'stlar, avtomobilimiz abisovkalarda nikellari bor, mana holatlariga ko'rib o'z bahosini berasizlar. Xo'p. I do'stlar, to'rtta balonlar ham 15 diska balonda, holatlari o'rta holatda. Kraskalari qanday buni? Toza kraskalari. Vatandoshlar, kraskalari toza. Men oldini tortdim to'g'risi. Poli qilingan 3D do'stlar kovri tashab qo'yilibdi. Zavodskiy do'stlar, rul undan tashqari. Avtomobilimiz ikkinchi paytsa, xo'sh, endi yurganiga ham kelib qo'yadigan bo'lsak, 132 000 km yuribdi do'stlar, ejigar puntlari bilan xudo xolasa. Xo'p. Qani. Mana do'stlar, ochdim oxiri. Xo'p. Avtomobilimiz ikkinchi paytsa do'stlar, ABS tormoz, konditsioner, gazlari bor va do'stlar, Toshkent motorda albatta. Endi do'stlar, bular polnosda hozir shu holatda o'lib ketdi. Akkumulyatorlarni do'stlar, hozir ko'rinishi ham yaxshi holatda turibdi. 123 000 yurgan 2019-yil. Kraskalari toza va do'stlar, ushbu Spark avtomobilimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Do'stlar, pastda defizolyukalarimiz bor. Aka, dokumentga generalni ham ketaverar? Bo'ldi gapi. Ha do'stlar, 65 talik temir metan, i do'stlar, zapaskalari bilan. Aka, mashinaning narxini qancha so'rayapsiz o'zi? 7300 kami bor. 7300 dollar kami bor. Faqat naqd pulgami? Xohlagan yo'lda kelishadi. Do'stlar, olaman degan mana shu real xaridorlar bilan yetmaganiga, chalasiga, i do'stlar, qolgan imkoniyatlar bilan gaplashaveramiz deyilyapti. Xo'p, telefon nomerlarchi? Azbek nomini qo'yib ko'rasiz. Bo'ldi gapi. Do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilib, qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. I bundan tashqari, yili eskiroqdan so'raysiz do'stlar, 18lar ham bor. Ularga ham telefon qilsangiz, akamizdan batafsil ma'lumot olasizlar. Gap yo'q do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi Spark avtomobilimiz, hop, 17 mi diski nechi bu? 15 mi? 16 do'stlar. 2019-yil, 19 qo'yib ko'rmayapsiz yiliga moslab. Kraskalari qanday aka buni? Vatandoshlar, avtomobilimizning kraskalari toza. Ikkinchi paytda bu. Do'stlar, ABS tormozlari bor, konditsionerlar albatta o'z o'rnida va do'stlar, Toshkent motor. Aka, qancha yurgan o'zi bu? 54 000. Ha, o'shaning uchun ekanda do'stlar, motorlar tiniq. Hali gazi ham yo'q. Yo'q, gaz ko'rinmagan.
Dostlar hali gaz görmeyen, sindir zamoy bugün, pultları var. Ve dostlar bana 16-8 diske, yumuşak balon halatları, yakışık halatı Türk insan bol olursa gerek elbette. İyi dostlar bana salonlarını göreyim bunu. Kuyma polik, rezinkaları, zavatski dostlar rul, sidinaları yan kak zavat halat durdu. Bar, iyi dostlar bana pultları. Mecigar, da halasa bu. Pultumuz 903 mi 906 mi ki? 904. Neçe? 905 değil. Dostlar, ya bir asası size batkıda. Hop, iyi dostlar, avtomobilimiz bana ortadan görünüş kalatlar. Dakimit ki generalini haberi oramız mı? Dostlar, numara kalayım, 1-2-3 payı bu. Hop. Yaxşı, yaramamaz. Hali benzinde. Ve dostlar, bana zapaske balon, balon külüç, dam kirat. Lekin dostlar, atfirkasını işletişti, atfirkası yok. Gap yok. Şimdi bunu narxını geliştirip verirse bu asasıysa. Aka narxını qancha so'rayapsiz? Bunu endi motor xada o'yin so'ragan hali 7 ekan. Narx qancha? 77 pichot beraman. 7400 dollardan ozgina kam bor. Aka. Aka, shu 7400 kamini qilib bermang. 7400 ga bering, bitta 65 ta temir metan qo'yib bering. Nima deysiz? Chiqa qo'shadi, bitta gaz balon bor, tashlab beramiz. Aka, siz akangizga olyapsiz, bitta gaz balon qo'shib, tayyor ustunkalar bilan qilib bering, zo'r bo'lib qolar. Yo bir telefon olib ko'rsinmi? Bir telefon olib ko'rsin, shuni bir kelish. Xo'p, bank imkoniyatlari bor. Ha, bank imkoniyatlari bor. Uning uchun bir 4000 puli bo'lish kerak, aka. 3000, 4000 puli bo'lish kerak. Telefon nomerlaringiz. 95li 029 2010 10 raqamli telefon qilib do'stlar, qolgan batafsil ma'lumotni mana o'zingiz olasizlar. Ey do'stlar, qolganini telefon orqali bitaveradiz. Do'stlar, navbatdagi Spark avtomobilimiz 2018. Akkreditatsiyasi qanday buni? Yangi qo'yib qo'yilgan. Ha, yangi qo'yilgan, rodnoyda. Bo'ldi, qolgan joy toza. Ha do'stlar, mana holatlarini ko'rishlaring mumkin. Oblesovkalarimiz do'stlar, holatlar avtomobilimizda nikellari bilan turibdi va 2018-yil, oho. Bunga ancha do'stlar e'tibor qilingan ekan ammo 4-paysda, 4-pakirini do'stlar, italyanski gaz reduktorlarimiz bor, ABS tormoz, konditsionerlar. Aka, 2-paysdami bu? Ha, ha. İyi do'stlar, pul ham qo'yilganmi deyman? Ha, pul ham bor. Do'stlar, jigarlari bor. Mana iyi to'rtta balonlar yumshoq balonda, 14 diskli balonlar turibdi. Undan tashqari shumka ham qilingan va do'stlar mana qoshlari bor. Oyna ham ko'k oynaga o'xshayapti-yu bu. Yaxshi. Borgan sar do'stlar bir bolalar chiqyapti-yu buni. Zavodskiy rul, tevada do'stlar video registratorlari bor. Aka, pultimiz 903 mi, 906 mi ekan? Ikkovi ham emas nima deysiz? Do'stlar. Aka, o'z namozga o'tdik-ku. Ha, qaytib olishimiz ham mumkin do'stlar mana. O, paketlarimiz dog'olasa o'zining nimasi? Gap yo'q aka, hozir 1 minut. Aka, yurganini qancha dedingiz? Do'stlar 144 ming yurgan, sidinada chixol, quyma polik, i do'stlar rezinkalari, malburichak. Xo'sh, kraskasini aytib o'tdim va mana belkasini ham ko'rib qo'yishingiz mumkin. Xo'p, to'rtta eshigini shunga qilingan. Va do'stlar ushbu xo'p, Spark avtomobilimizni mana ortadan ko'rinish holatlari. Do'stlar, dokument albatta xotirjam ish bitadigan holatda. 65 talik temir metani, zapaska balonlari bor. Arqaga do'stlar, kapotda oynasi tonirovka bo'lgan. Aka, narx qancha buni? 7200 dollar kami bor. Aka, faqat naqd pul i bank barterga ham kelishib olishimiz mumkin. Endi bank qolgani aka 3.5 ming puli bo'lish kerak, eng kamida. 4000. 4000 bo'lish kerak. I qolgani nomiga o'tkazib turib qilib beriladi oyma-oyiga. Xolagan bankidan ham yoki bo'lmasa Fortunami. Fortuna qilaman. Fortuna dehqon bo'lib qo'ya. Do'stlar, hali ko'pchilik Fortunani tushunmaydi. Shunisiga e'tibor berib, Fortunadan olsalaring ham yaxshi, chunki endi o'zi bank tomagan yaxshi aslida. Telefon nomerlaringiz 97-li 998 28 21 raqamiga telefon qilib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olasiz. 2018, 2016 do'stlar, mokri ham bor. Buni ham gaplashaveramiz. Do'stlar, davom etamiz. Yo'q, menga avtomat korobka kerak, i qora rangidan kerak deganlarga do'stlar, mana navbatdagisi mun qarang. 2-pay. Do'stlar, 2010 va 2 euro deyilyapti avtomobilimiz. Va do'stlar, 2 eurolik bilan va do'stlar avtomobilimizni avtomat korobkaligi ham sizga qo'shilib ketyapti. Undan tashqari, hop, ABS tormoz, konditsionerlari, gazlari do'stlar. Va mana motorlarning holatlarini ko'rsatishlaring mumkin. Aka, bu kalis motora bu? Xo'p, hadoylar qanaqa motorda rasxoti? Rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Xo'p, va do'stlar, 2-paysalarga chiqqan 8 diskka 4 ta 14 balon. Xo'p, va do'stlar, ushbu Spark avtomobilimizni mana salonlarini ko'rishlaring mumkin. Baku, do'stlar, Baku o'ylar do'stlar, nima desam bo'ladi? Knopkada boshqariladi. Oldi tomonda do'stlar, oynalar elektronik holatda, zavodskiy rul va mana avtomat korobka. İyi do'stlar, sidinada podogrev ham bor. Eng qizig'i, gap yo'q. Aka, buni yurgani qancha ekan o'zi? 300 ming yurdi. 300 ming yurdimi bu?
Do'stlar, poli qilinmagan, lekin rezinkalari bor. O'xon qarang do'stlar, avtomat korobka, sidina padagrev. Xo'p. İyi do'stlar, mana 65 tali temir metan zapaska balonlari bor. Xo'p. Aka, bu sensorlar ham ishlarmikin? İşleydi, ha? Ana vatandaşlar, 4-cü payda avtomobil kelsa, menga ham qiziqsalaring bo'laveradi. Narxini qancha so'rayapsiz? Aka, buni variantga ham bera olamiz. Voy, juda yaxshi-da. Qancha puli bo'lish kerak? Variantga esa oldindan 2000-2500 puli borgan bera olamiz. Xo'p. Chiqaradi. Aha. Mashinani 6000 deyapsiz, kami bor. Vatandaşlar, 6000 dollar kam bor, 2000 puli borgan variantda imkoniyatlari bor. Aka, endi variantga 1 yilga turib ketaveramizmi? 1 yilga ketaveramiz. 1 yilga turib ketaveramiz. Oymoy beramizmi yoki bitta beramizmi, ikki beramizmi? Oymoy gaplashamiz, aka. Xo'p, telefon nomeringiz. 93-lik. 93-lik. 631. 631. 7008. 7008 raqamiga telefon qilib, qolgan batafsil ma'lumotni mana o'zingiz olasizlar. Kasilarichi. Xo'p. Yapıyor vatandaşlar, navbatdagi Matiz avto Spark avtomobilimiz mana 2017 yil, qopiyani qarang, 70 ming yurgan, kreskasi kirila kapotda laki bor, ha aka. Vatandaşlar, mana o chokini ko'rishlaring mumkin. O abizlari bor albatta, kondisioneri o'z o'rnida, gazi bor va do'stlar, Toshkent motor dahalasa 70 ming yurgan dilla, motor ochilmagandir hali. Şuna aytamanda, hadoylar ham zo'r. Ha, tinim. Gapir, mana vatandoshlar, Ravon ablesi o'pkalari bilan turibdi. İyi do'stlar, tumankalarimizga led lampochkalardan qilingan 4 ta balon 10 ta bu. 15. İyi, 15 ekan do'stlar. 15, iyi yumshoq balonda turibdi, holatlari yaxshi. Shunga qilinmagan va do'stlar, mana salonni ham ko'rishlaring mumkin albatta. Avtomobilimiz 2-chi paysa, o'p zavodskiy rul, polik, iyi do'stlar, rezinkalarining holatlari, sidinada chexol. Mana do'stlar, bar aka, pulti bormi? Yo'q. Pulti yo'q, lekin center zamoy qilinganmi axir? Xo'p, va do'stlar, ushbu Spark avtomobilimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Aka, dokument qanday bo'ladi buni? 800 dollar, hozir arzonlab ketgan. Ha. Endi 2017-lar ham arzonlaganmi axir? Ha. Vatandoshlar, xo'p, shaffof temir metan, undan tashqari zapaskasi yo'q ekan, generalni do'stlar, to'g'ri, ammo endi generalnidan ko'ra 300 ming so'm yoki 400 ming so'mcha ko'proq qo'shib turib, nomingizni o'tkazib olganingiz albatta yaxshi. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 6800 kam. 6800 dollar kam bor. Faqat naqd pulgami yo variant batir bank? Bank hisobidan. Bank ham bo'laveradi. Endi uning uchun 3000 puli bo'lish kerak oldindan. 3000. Xo'p, telefon nomeringiz? 90. 90lik? 771. 771. 4301. 4301 raqamiga telefon qilasiz va do'stlar, qolganini sizga tekshirtirib. Lekin do'stlar, bitta narsa. Buferda agar kirish tepilgan bo'lsa, buferlar do'stlar kirmaydi birinchi o'rinda. Endi do'stlar, kirilar kapotda qolgan joyi toza ekan. Do'stlar, Spark xovozlari davom etamiz. Navbatdagi, hop, Spark avtomobilimiz 2016 va do'stlar, mokri svetdagi do'stlar, Sparkimizni ko'rishlaring mumkin mana holatlarini. Endi do'stlar, imkon qadar taqdim etaman, o'z bahosini berasizlar. Xo'sh, hali kraskasini ham so'ragan ulganim yo'q, lekin do'stlar, avtomobilimizni mana abezlari bor. Kondisionerlari do'stlar, albatta o'z o'rnida. Undan tashqari do'stlar, katta motor, Toshkent motorda turibdi. Aka, mashinani motor hadoya qanday o'zi buni? Zivir, xudo xolasa. Aka, iyi do'stlar, 4 ta balon 4-chi paysaga chiqqan sakay diskka va o'zi 2-chi paysa do'stlar. Shumkalar bo'lgan. Mana do'stlar, shumka qilib qo'ygan, oynalari elektronik holatda, zavodskiy do'stlar, rul. Xo'p, va yurgani keladigan bo'lsak, 101000 km yuribdi. Bar sidinalarda chexol yo'q, o'sha holatida. Poli qilinmagan, atay do'stlar, rezinkalari bor va mana avtomobilimizning belkasini ham ko'rishlaring mumkin 2016 yil belkalari bilan va do'stlar, ushbu Spark avtomobilimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Orqada do'stlar, dvorniklar. Bularni ham o'zi paysalarini to'shni ajratalimman, lekin unchalik. Endi 2-chi paysa, 3-chi paysani ko'rib turib ajratish mumkin u salonidan. Mana zapaska balon, balon kluch, damkrat, dohalasi o'z o'rnida turibdi avtomobilimizda. Va arqa kapotni do'stlar, oynalarini ta'mirlovga qilib qo'yilibdi. Yaxshi. Endi akamiz ham buni narxlarini kirishtirib aytsak bo'ldi. Aka, kreskalari qanday edi o'zi buni? Toza. Narxini qancha so'rayapsiz? 6800. 6800 dollar kami bor. Aka, faqat naqd pulgami yo barter, bank variant? Bank. Bank bo'lishi mumkin. Barter ham bo'lmaydimi? Barter kelishamiz. Qanaqa mashinaligiga qarab. Telefon nomeringiz? 97. 97lik.
998 28 21 raqamiga telefon qilsangiz do'stlar, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizda, albatta do'stlaringizga foydasi qilib qo'yasizlar. Mana holatlar. Qovozlari navbatdagi Spark avtomobilimiz 2014 va do'stlar. İkinci paysam aka bu. Do'stlar, dehqonbobroq, so'raganlarga arzonrog'idan va do'stlar, ikinci paysda ekan. Mana holatlarni ko'rishlaringiz mumkin. Endi do'stlar, hop, avtomobilimizni xudo xolasa mana motorlarning holatlari. Toshkent motor birinchi o'rinda. İkinci o'rinda ikinci paysda va konditsioneri xudo xolasa o'z o'rnida, ruli gidrolik do'stlar. Benzin de chiqmagan ularda. Undan tashqari gazlari bor. Akkumulyatorlarimiz do'stlar holatlari yaxshi. Aka mashinalar motor xadoyi qanday buni? Hop, va do'stlar, to'rtta balonlar. Necha ekan bu? 15 yumshoq balon do'stlar, holatlari hali ancha yaxshi ekan balonning holati. Va do'stlar, mana salonni ham ko'ring holatini. Xo'sh, oynalar do'stlar, albatta endi ikkinchi paysda bo'lgandan keyin elektronik bo'ladi. Zavodskiy do'stlar, rul poli qilingan, lekin sidinalarimiz o'sha holatda, lekin do'stlar tomlariga mana afshufkalar bo'lgan. Stoykalari bilan. Xo'p, zavodskiy do'stlar, magnitofon, undan tashqari avtomobilimizni yurgani 189 000 km yuribdi. Ejigar pult. Xo'p, i do'stlar, mana belgisi. Va do'stlar, ushbu Spark avtomobilimizni mana ortidan ko'rinish holatlariga o'z bahosini berasizlar. Albatta do'stlar, 60 partiyada bularda endi 2014-2015 larda to'g'risi nomingizga sразу o'tkazib olganingiz yaxshi. Zapaska balon, balon kulish dam kerak, chunki bularga arzonroq. Xo'p. Endi buni narxlarini kelishtirib olsak bo'ldi akamizdan. Xohlasa kelishib qolsak, sarzoroq qilib aytib ayta bersa, aka mashinani kraskasi qanday edi o'zi buni? Kraskasi toza. Xo'p, motor xadovi zo'r. Narxini qancha so'rayapsiz? Buni 6.5 ozgina o'tib beraman. Vatandoshlar, 6500 dollar ozgina kam bor. Aka shu 6 ga ham necha o'tib bermaysizmi? Naq puli bo'lsa. 6100 ga beraman deysizmi? Do'stlar, endi nima desak bo'ladi? U berganlar biz ko'rmadik. Ichki makaniga sotmagan. Naq pul bo'lsa bir telefon qiling, balkim bermaganiga berib yubor, ma'qul kelsa. Telefon nomeringlar 97'li 938 998 21 rakamiga telefon qilib do'stlar, qolgan ma'lumotni olaverasizlar. Do'stlar, Spark xovozlari davom etamiz. Navbatdagi Spark avtomobilimizni ko'rishlaringiz mumkin. Mana vatandoshlar, 2018-yil ushbu Spark avtomobilimiz do'stlar, Andijon mashina bozoridan davom etmoqdamiz. Albatta do'stlar, o'zlarini ko'rib bahosini berasizlar. Mana avtomobilimiz motorlarini holatlari. ABS tormoz, konditsioner, gaz do'stlar, Toshkent motorda albatta. Akkumulyatorlarning holatlariga ham o'zlarining bahosini berasizlar. Endi do'stlar, video davomida qayerda nima imkon qadar tushuntirib aytib ketishga harakat qilaveramiz. To'rtta balonlar. Xo'sh, bu necha ekan o'zi? 14 diska balonda holatlar do'stlar, o'rta holatda mana tevada do'stlar shoxlari bor. Undan tashqari ikkinchi tayis. Vatandoshlar, 2018'li ikkinchi paysasi bo'lishi kerak bu. 162 000 yurgan va do'stlar, bakovoy knopkada boshqariladi avtomobilimizda. Bu 4-3 qilinganmi? Avtomat to'p tushganmi? Bu elegant plus desam, sidinatada kerak yo'q. O'shinga o'ylantiruvdim ammo. Do'stlar, pulti bor, kojinli torpedalar ustiga chexol tashalgan, albatta sidinalarda do'stlar chexol bor. Do'stlar, 3D mana nima desam bo'ladi, kovlilar bilan xudo xolasa. Qarang do'stlar, 4-inchi paysani 3 qilingan. Bay. Antikvar ekanda bu, ha? Hech kimda yo'q edi. Yo'q. Va do'stlar, mana ushbu avtomobilimizni ortidan ko'rinish holatlari. Yaxshi. Va 65 talik temir metan zapaska balonlari ham do'stlar, xudo xolasa o'z o'rnida turibdi. Orqa kapotda oyna standirovka bo'lgan. Xo'p. Aka, narxini qancha so'rayapsizlar? 6000 dollar. 6000 dollar kami bor. Variant bank bo'laveradi. Qancha puli bo'lsin aka variantga? 3000? 3000 bo'lsa telefon qilsa 1 yilga to'g'ri gaplashaveramiz. Bankda ham imkoniyatlari bor, nomiga o'tkazib qilib beraveradi aka. Xo'p, telefon nomeringiz? 93-li 630 22-02. Aka, kraskasini so'rayman, buzaman. Buni puli arzon, bilmaymiz kerak, hoziroq. Teshirib olaveradi aka. Xo'p bo'ladi. Vatandoshlar, davom etamiz. Navbatdagi Matiz avtomobilimiz 2019-yil. 112 000 yurgan deyilyapti. Va do'stlar, mana mashinaning holatlarini ko'ringlar. Matiz Spark so'raganlarga albatta do'stlar, imkon qadar ushbu Sparklarni taqdim etaman. O'z bahosini berasizlar. Endi do'stlar, Toshkent partiya bo'lgani bilan unisini qiziqi yo'q. Chunki do'stlar, o'tkazish hozir summa hamma joydagi bir xil u mana. Do'stlar, avtomobilimiz kanza abizlari bor, konditsionerlar do'stlar albatta o'z o'rnida, gazlari va do'stlar Toshkent motorda. Katta do'stlar, Gentura motorlardan qo'yilgan holatlari ideal holatdami? Motor ovozini eshitdingizmi?
yürüp durgan halatı da kudu halası. Ki dağısı maşınada motor kadar oylar zor. Ake. İyi dostlar, turta balonla bana halatlar ön tör yumuşak balonda. Orta halatı türüp de düşen bol uğradı. Bu, power road neydi? Cevap bopla gene kemme. Yapıyor. İyi dostlar, sen bilimizin bana salonunu göreyim bunu. Oynalar elbette, barçası elektronik halatı. Hoş, yürgen dostlar, ayetilgen de 112 milyon yürgen. O, zavetski dostlar, magnetofon, bar, sidinalar. Lekin oşa halatı da türüp de düşen, adaşmayayım ben. Hop. 3000 pulu bo'lsa ham chiqarsin baki. Ya 4000 bo'lish kerak mana. Vatandoshlar, lekin 3000 4000 puli borga gaplashaveramiz kelishilgan holatda deyilyapti. Mana ortidan ko'rinishlari buni. Xo'p, gazi bor. Mana do'stlar. Xo'p, 65 talik temir metan, hatto do'stlar zapaskasi ham o'z o'rnida turibdi. Aka, o'zi naqd puliga qancha so'rayapsiz buni? 7000. Vatandoshlar, 7500 dollar ozgina kam bor. Xo'p, yana do'stlar 3000 4000 pulli bolalar bilan gaplashaveramiz deyilyapti. Mana holatlarda kimlar bexijolat. Xo'p, telefon nomeringiz chaki? 99 97 87 87 87 87 57 raqamiga telefon qilib, qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. Yal bitta do'stlaringizga podlisa ko'rsin. Davom etamiz. Navbatdagi Matiz avtomobilimiz. Mana holatlarni ko'rishlaringiz mumkin. 2000 do'stlar, 11-chi pozitsiya deyilyapti. Endi do'stlar imkon qadar o'z ko'rib bahosini berasizlar. Mana avtomobilimiz endi do'stlar bular 2010, 2011 lar asosan Koreys variantda bo'lgan motorlari. Toshkent motor bo'lmagan. Xo'p, gazlari bor. İyi do'stlar, ruli gidravlik. Lekin 2010-chi yildan chiqishni boshlagan bo'lsa Matizlar. Hammasini do'stlar ruli gidravlik. Akkreskasi qanday buni? Serios? Yürgen içi? Yürgen 250 mi? Vatandaşlar 250 mi yürgen? Üçüncü payısa çıkan sakiliske yumuşak balon. Xolatlar yani orta xolata turuptu. Vay dostlar, kreskelerini taza değiller. Şimdi bunu salonunu göreyim dostlar. Hop. Ne zaman bu oldu? Lasetti rul. Bu masam dostlar. Avio rul dışı gen bu oldu. Malibu rüçak. Hop, lasetti bar. Polik kılınma gen. Hatay dostlar, rezinkeleri bar. O yürgenini aitip öttüm ben. Tarpedelerini xolatları. Hop. Yaxşı. Aka, ustasiga ham tekshirtirib qolgan, notariusda gaplashaveramiz. İyi dostlar, hali birkamiz ham uchib ketmaganda. Gap yo'q. Boshlamagan ham eshiklar. Mana do'stlar, ortidan ko'rinish holatlari. 75 talikmi bu? Ha. Vatandoshlar, 75 talik temir metan va salonning ortidan ko'rinishi. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? Narxini 5000 deyapti, yaqinlashtirib. Xo'p, 5000 dollar kami bor endi aka. Faqat naqd pulga mi yo variant barter bank bo'laveradi. Barter bo'laveradi. Bank bo'laveradi. Variant bo'lmaydi. Yo'q, yo'q, variant. Xo'p, endi aka bank qilib olgani 2.5 3000 puli bo'lsa, qolganini imkoniyatlari bormi, yetmaga qoladigan bo'lsa? Bo'laveradi. Yo, o'z yordam beradi, nomiga o'tkazib qilib beriladi aka. I damaz bo'lsa ham barterga ham kelishaveramiz. Bo'lsa bo'ladi ham. Gap yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz. 99 99li 910 27 27 raqamiga telefon qilib do'stlar, qolgan batafsil ma'lumotni o'zidan olasizlar. Mana holatlar avtomobilimizni, lekin kraskasi toza ekan. İyi do'stlar, barter bank imkoniyatlari bor. Ikki bunday olib qaraganda Hasan Oston ekanda bular a? Opika. Yo, opa ekanmi? Potmas. Vatandoshlar, davom etamiz navbatdagi. Xo'p, Spark avtomobilimiz ham do'stlar 2018. Mana do'stlar, buni holatlarini ko'ringlarchi. Yaxshi. Endi nima desam bo'ladi? Nargiyam 18 ekan do'stlar, bu ham 18 ekan. Mana ABS tormozi, kondisioner era do'stlar. Gazlari, Toshkent motordaligi, akkumulyatorlari do'stlar, holatlari avtomobilimiz yomon emas. Va nima desam bo'ladi, to'rtta balonlar albatta 15 diska balonda turibdi. Holatlar yaxshi, lekin shunga qilinmagan do'stlar avtomobilimiz. Va mana salonini ham ko'rishingiz mumkin. Endi do'stlar, bu ikinci payisa, oynalar elektronik holatda, 3D do'stlar kovrilar tashalgan. Zavodskiy do'stlar rul va yurganiga keladigan bo'lsak 128 ming yuribdi. 128 ming probeg bosgan. Yo'l bosgan to'g'rirog'i va do'stlar ushbu hop avtomobilimizni mana ortidan ko'rinish holatlari. Hop, bitta orqasini taqdim etib qo'yay. Mana do'stlar, zapaska baloni bor va avtomobilimizda nima desam bo'ladi? Temir metallar ham xudo xolosa o'z o'rnida turibdi desam adashmayman. Hop. Xo'r aka, endi avtomobilimiz 7000 dollar kam bor deyapsizmi buni? 7000 mi kami? Faqat naqd pulga bank variant ham bo'laveradi aka. Yaxshi bo'la qilib beraman. Gap yo'q. I bitta emas 18, ikkita yo'q bor.
Dostlar ekrandagi nomerlarga telefon qilib, akamizdan qolgan batafsil ma'lumot olasizlar. Azoroq bo'lsa do'stlar, bu 555 ga telefon qilasizlar. Sal tikroq bo'lsa do'stlar 383 ga telefon qilsangiz, batafsil ma'lumot olasizlar, xudo xolasa.